Akalar, baqiravermaymiz. Ikkinchi Andijon, shuni soni o'tishinglarga Jahon bozori yo'nalishida o'ng tarafda lyuks обойdamiz. 88 dan mana shu yerda mo'tabar oladi. Monomerlar, доставка si ham bor. Ketdik, обзор ni qattig'ini qilamiz. Bu yoq po'pana yo'q. Akalar, обой da eplolmaydiganlar mana shu yerda. Porta hall. Xohlagan joylar, спальный, zal, koridor, xullas kalom buni ustida bemalol ovqat qilsanglar ham bo'ladi. Sabzarchilar ham bo'ladi, kirolmaydi. Shuni dakan olasizlar, bunday qilib artib qo'ysanglar bo'ldi bu yoq. Chaman oladi akalar. Оптом ga ham, donaga ham, qayerga ham, rayonga ham yetkazib bera olamiz. Andijonda lyuks обой desa hamma biladi-da. Kela olasizlar, aka tellar. Akalar, yig'laveradiganlar bo'lsa bu gapimni eshitmasin. Bu опасный обой lar oladi. Shu odamlar gilammi bu deb ayatagi so'rayapti. Обой ni qattalari mana shu yerda. Messida, Ronaldo uyda bor. Agar uchinchi bo'lib sizlar olsanglar, sizlarni uylarda oladi. O'ta оптом narxlarda, mana shu nomerlarda, mana shu yerdan turib irg'itib bera olamiz. Доставка si ham bor akalar. Shu Jahon bozori yo'nalishida ketishda o'ng tarafga bitta qarasa, lyuks обой deb yozib qo'ygan. Kela olasizlar. Ah, Real muxlislari, sizlar ham eplolmayapti. G'alaba qulluq bo'lsin. Akalar, обзор qilsam bir hafta vaqt ketadi. Assortiment o'ta katta. Uylarda qurilmasdan turib bemalol qurilish murilish g'ishini qo'yib qo'yib, telefon qilsanglar bo'ldi. Bunday qarab turib, aka, molxonaga mana aka aka. Molxonaga mana qilib beramiz deymiz, bo'ldi. Kerak kerak emas, tupurib yopishtirib beramiz. Kela olasiz, lyuks обой lar o'ta chamanta.